Elit yosh liderlar klubi. Kelajak liderlari shu yerdan boshlanadi. O'z ustida ishlab rivojlanmoqchi, ilmga mehr uyg'otmoqchi, shaxsiy fikr va keng dunyoqarashlarni shakllantirmoqchi, nozik etiket qoidalarini biladigan hamda hayotiy va kasbiy zarur ko'nikmalarga ega bo'lishni istagan 14 yoshdan 20 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlarni o'z klubimizga taklif etamiz. Klub afzalliklari: to'g'ri maqsad qo'yish, yaxshi odatlarni shakllantirish, qobiliyatni va kasbni aniqlash, liderlikni rivojlantirish, jamoada ishlash ko'nikmasi. Muammolar: telefon va internetdan ajray olmaslik, ota-onani tushunmaslik, tez jahl qilish, o'qishga qiziqmaslik, vaqtni behuda sarflash. Darslarimiz: ota-onaga hurmat, sog'lom turmush tarzi, kitob o'qish odatini rivojlantirish, nutq madaniyatini oshirish, shaxsiy moliyaviy savodxonlik, o'zini himoya qilish. Asoschi Abbos To'lanov 20 yillik ta'lim tarbiya tajribasiga, 10 yillik ta'lim sohasida biznes tajribasiga ega bo'lgan pedagog. Klub darslariga o'z yo'nalishlariga muvaffaqiyat qozongan malakali ustozlar taklif etiladi. Manzil: Atkor ta'lim markazi. Havola orqali ro'yxatdan o'ting.